Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz muxlislari. Bugun biz ko'pchilik iltimoslarga ko'ra Moskva shahrida iltimoslar bo'ldi. Shuning uchun biz Farg'ona viloyati Beshariq tumanida yangi qishloqqa tashrif buyurdik. Bu yerda yaqindagina ochilib qurilish, yaqinda qurilish bitgan fitness zal foydalanishga topshirildi. Bu yerda hozirda yoshlar shug'ullanmoqda. Biz bu nimalar bilan fitness zal. Mana biz hozir bu yerdagi shug'ullanish bu menimcha og'irlik ko'taradigan shekilli tosh. Yaxshi, zo'r bolalar kelajak. Bolalar uchun yaxshi narsalar bari, qanchasi yaxshi kuch beryapti. Siz ham kelib bu yerda shug'ullanishingiz uchun hozir yangi boshlog'i. Biz hozir endi birinchi nimalar bor? Bular nimalar? Tanishib o'tamiz. Mana bu Moskvan suratining apparat bu yerda o'zi vazniga qarab og'ir toshlar ko'taradi. 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, hattoki 80 kilogacha bu yerda toshlar bor ko'tarishga. Mana endi bu yerda bu yerda esa bu yerda esa uchun hozir boshda ko'targancha nimalar qo'shlar bor toshlar ko'tarilib nima shug'ullaniladi. Bu yerda bu yer 7 yoshdan 70 yoshgacha mo'ljallangan deb bemalol ayta olamiz, chunki bu yerda hamma vazniga qarab qo'shilar nimalar topiladi. Shu bilan qurilmalar yetarlicha. Bu yerda zamonaviy turniklar. Bizlar hozir turnik bilan tanishyapmiz. Tumi yaxshi, o'rta yengil, yaxshi ham qulay joyga joylashtirilgan. Bu yerda yoshlar bizni aytishlari bo'yicha eng kichkinasi ham 10 dona ko'proq tortilar ekan tumlik, lekin men 4 dona charchab qoldim. Xafa bo'lish yo'q bunga. Zalda bilan tanishib o'tdik. Bu yerda kelajak poydevorlari, ya'ni yoshlar uchun hamma sharoitlar yaratilgan, zo'r hamma narsa zamon talablariga mos ravishda deb bemalol ayta olamiz. Xudo xolisa bu yerda shug'ullangan bolalar kelajakda nafaqat O'zbekiston chempioni, Osiyo balki jahon chempioni bo'lib yetishib chiqishini biz bemalol ayta olamiz. O'zbekiston kelajagi yoshlar qo'lida, zeroki prezidentimiz ta'kid etganidek, hech bir narsa dunyoni sportchilik hech qanday davlatni sportchilik test tanita olmaydi, biz bemalol ayta olamiz. Bu yerga tashrif buyuring, shug'ullaning, quvvat quvvatga to'ling. Xudo xohlasa siz ham kuchingiz sinab ko'ring. Sizni tanigan qo'shni og'ayningiz, do'stlaringiz, balki Rossiyadagi akalaringiz nomiga salom yo'llaysiz. Moskvadagi barcha tanigan tanishlarimga salom yo'llayman. Mana biz hozir
supurish apparatidamiz hamda zo'r. Bu yerda eng tezi ham, eng asli ham tezroq ekan, men yugurish qiyin bo'lgan menga. Zo'r, mana tezlik o'lchash ham mumkin ekan. 2 km yugurish hammasi. Bu ham sharoitda yaxshi zo'r. Yo, yaxshi ekan. Keyingi ko'rsatuvlarimiz ko'rishguncha xayr do'stlar. Bizga like bosishni unutmanglar. Uzoq bo'lsin, qahramon Usmon, olg'a.